Real Madrid futbol klubunun içki tomanı ve atrafıdaki en son yengilikleri bilen Real Madrid yengilikler YouTube kanalı. Assalamu aleyküm. Bugün sizge ilingenlerimiz. Gareth Bale örneğe golf kulüşkesi finalda. Nicola Kante Real'nin etibar merkezde. Federico Valverde La Liga'nın en tezkor futbolcusu. Real darvozabani Andre Luninga nima bo'ldi? Reiner bugün tibbiy ko'rikdan o'tadi. Real'ga Vallejo borsida takliflar tushmoqda. Mariano Diaz ham futbol o'ynasin. Shu yangiliklarning batafsil sharhi bilan yaqin daqiqalar ichida birgamiz. O'tkazib yubormang. Real futbolchilari Winger Gareth Bale'ning ustidan kulishga ahd qilishdi chog'i. Real futbolchilari Saudi Arabistonga golf kulishkasini olib ketishgan. Eslatib o'tamiz, Bale golfning ashaddiy muxlisi hisoblanadi. Agar bugun Real finalda Atletico'ni mag'lub etadigan bo'lsa, shoxsupada uning o'rniga golf kulishkasi ko'rinish beradi. Ushbu mavsumda Bale Real tarkibida 14 ta o'yinda qatnashib, 2 ta gol urdi va 2 ta golli assist qayd etdi. Chelsea yarim himoyachisi Nicola Kante qishda transferlar orasida Realga o'tishi mumkin. Transferga shaxsan Real bosh murabbiy Zinedine Zidane'ning o'zi qiziqmoqda. Ammo Madrid klubi rahbariyati yarim himoyachining 100 million euro miqdoridagi narxidan norozi. Bundan tashqari Kantega Bavariya va Juventus klublari ham qiziqish bildirmoqda. Futbolchi joriy mavsum barcha musobaqalarda 25 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urishga erishgan. Real yarim himoyachisi Federico Valverde La Liga 2019-2020 yilgi mavsumda birinchi davradagi eng tezkor futbolchisi deb topildi. 21 yoshli futbolchi Getafe'ga qarshi uchrashuvda 34.190 tezlikda yugurgani qayd etilgan. Shuningdek, Los Blancos chap qanot himoyachisi Ferland Mendy ham top 7likka kirgan. 34.126 tezlik bilan 4-chi o'rinni band etgan. Valladolid darvozabon Andre Lunin faoliyatini Segundaning Real Oviedo jamoasida davom ettirishi mumkin. 20 yoshli Ukraina terma jamoasi darvozaboni bilan shuningdek Almeriya ham shartnoma imzolashni xohlamoqda, lekin darvozabonning o'zi Basklar tarkibiga borib qo'shilishni istamoqda. Sport Arena nashri xabariga ko'ra, Real darhol Luninni Valladoliddan qaytarib, yuqoridagi jamoaga ijaraga berishni rejalashtirmoqda. Ushbu mavsumda yoshlar o'rtasida jahon chempioni va oltin qo'lqop egasi Valladolid safida Qirol Kubogi bahsida bitta o'yinda maydonga tushdi. Flamengo yarim himoyachisi Reiner bugun Real Madrid tibbiy ko'rigidan o'tadi. Madridlik shifokorlar futbolchini ko'rikdan o'tkazish uchun Braziliyaga jo'nab ketishdi. Madridliklar transferni tezroq hal etmoqchi. Sababi ayni paytda futbolchining tovon puli 35 million evroga teng. Bir yildan so'ng esa uning tovon puli 70 million evroga ko'tariladi. Realga Vallejo borsida takliflar tushmoqda. Angliyaning Wolverhampton klubi ijara asosida harakat qilayotgan himoyachi jamoaga yetarli amaliyotga ega bo'lmayotganligi sababli ijara shartnomasi tugamasdan Madridga qaytmoqda. Bo'rilar ustozi Nuno Santu intervyusida Vallejo ketgani o'zi uchun foydali ekanini aytib o'tgan edi. 22 yoshli futbolchiga Leganes va Granadadan takliflar bor. Real hujumchisi Mariano Diaz Ispaniya Superkubogi doirasida Valensiyaga qarshi o'yinda maydonga tushdi. Futbolchi uchrashuvning 83 daqiqasida Luka Yovichni almashtirdi. Bu uning uchun ushbu mavsumdagi debyut o'yiniga aylandi. So'nggi bor Mariano 5 may kuni Villarrealga qarshi rasmiy o'yinda maydonga tushib, dubl qayd etgan edi. Bugunga shular, kanalni kuzatishda davom eting. Boringizga shukr. Futbolga bo'lgan sevgingiz uchun tashakkur. Hala Madrid, Olga Madrid.